Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nega ketib olay? Mayli, chiqing, aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Aka, ehtiyot vaqt yaxshimi? Nega o'qib ketishni? Shunaqa qabristonga kirib chiqadi. Ishlasam emasmi? Yaxshi, nima? Tez chiqamizmi? Ha, tez chiqamiz. 2 minut, 3 minut. Kech bo'lgandi. Men nima qilamiz, aka? Shunaqa qabrimga o'taylik, biror kishi gul tashlab ketgan bo'lsa, shuni olamizda, sotaveraman. O'zi mana endi arang ketgan. Yuragim bunaqa shuvullab, man yuragim Ha. osh bermaydi, aka. Shundan olamiz, chiqamiz, tez chiqamiz. 2 minutda. Aka, unaqa hazillashmang, iltimos, aka. Yuragim osh bermaydi. Aka, man 2017-yil o'lib qolganman-da. O'zi shu qabrimni ustiga ba'zida gul tashlab ketishadi. Shu gulni olsam, pulim qolmadi, Aka, mana shu sotaman. to'xtab bering, aka, man Ya, ketaveraman, aka. Bu yerda nimaga qolasiz? Qabrlarni qarang, Aka, mana shu qo'rqinchli-da to'xtab bu. bering, aka, man mana shu ketaveraman o'zim, aka. O'zi qo'rqib. Yo'q, qo'rqmang. Siz menga Yo'q, ishonmasiz aka. kerak. Tez chiqamiz, qaytib chiqamiz. Kirib chiqaylik, aka, iltimos. Mana Rostdan? ketaveraman, aka, mana shu. Bala.